Hekeyini gefe rast mı? Ha. Minel dedi mi? Yok. Bigzat. O zikirip kaldı. Akeyin, cevahırını kurmaptı ku. Akeyin borgende cevahır ketkendi. Sengeyem işanç kalmaptı, kızım. İşanmasengiz, Zeba'dan sorayın. Biz bilen birgeydi. Daimiş. Alo. Gülmire, cancel bulmadı mı? İltimas, başka telefon kılmayın. Ne demek bu? Ben hazır nakul ehvaldım ben. Gülmire. Şoşmayı durun, yapımını içtin. Başka telefon kılmayın. Gülmire, iltimas. Hayır. Sözümni yakunida loyiha mualliflari Akbar Hamidovga hamda Saydali Niyozovga ham qishloqlarim nomidan o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Agar loyihadagi ko'zda tutilgan niyat maqsadlar amalga oshsa, Guliston qishlog'i respublikadagi eng obod qishloqqa aylanadi. Guliston tuprog'i oltinga teng. Lekin dehqonchilik, chorvachilik xo'jaligi rivojlanmas ekan, ishlab chiqarish korxonalari qurmasak, qishloq hayoti yuksalmaydi. Guliston loyihasi bizga katta umid bag'ishladi. Agar loyihaga yarasha mablag' topilsa, biz katta g'alabaga erishamiz. Mablag' albatta bo'ladi. Siz buning uchun ishni nimadan boshlash kerakligi haqida ayting. Birinchi mablag'ni Akbar G'aniyevich nasos stansiyasiga, issiqxona qurilishiga ajratishni taklif qilaman. Biz tezroq ishchi o'rinlar yaratishimiz kerak. Bu haqda nima deysiz? Qishloqda ikkita eski bino bor. Xo'sh, shu binolar hozir bekor turibdi. Ularni ta'mirlashga bir oy yetarli. Mana shu binolarga tikuvchilik sexi joylashtirilsa, 200 ta ish o'rni yaratish mumkin. Rahmat. Mana shu eng yaxshi taklif bo'ldi. Gapiravering, opa, o'zimman. Akbar G'aniyevich, fabrikani sotmoqchilar. Nima? Fabrikamiz katta daromad olyapti, opa. To'g'ri. Biz boshqa qo'lga o'tsak, ishlar ag'dar-to'ntar bo'ladi. Ishchilarning taqdiri nima bo'ladi? Kimda ishdiz, opa? Ishonchli odamlardan. Yashirmay aytavering hammasini. Hamidov bilmasinlar. Shomurod aka aytdilar. Agar mablag' yetishmasa, sotaman deganmishlar. Bu qanaqasi? Nimaga meni xabarim yo'q? Uzr, opa, hozir qilaman. Guliston loyihasi ikki yo'nalishda davom etadi. Dehqon chorva ishlarini Ikromjon boshqaradi. Xo'p, sizga ishonsam bo'ladi, Ikromjon. Albatta, Akbar G'aniyevich. Binolar qurilishi va sexlar qurilishi bo'yicha Rahimjon shug'ullanadi.
Yaxshi. Hamma moliyaviy masalalarda esa Asatillaga murojaat qilasizlar. Asatilla sobiq hisobchi. Biz bu haqda u bilan ko'p gaplashganmiz, to'g'rimi? Saydali Niyozov bu loyihani muallifi sifatida Gulistonda ish olib boradi. Birinchi vazifamiz firmaga ish xodimlarini qabul qilish. Sexlar uchun binolar, nasos stansiyalarini qurish. Hammasi tushunarli, ha? Akbar amaki, men dadam bilan urushib qoldim. Dadang bilan nimaga urushasan? Men sizga o'xshagan tadbirkor bo'lmoqchiman. Pul topmoqchiman. Lekin dadam o'qiysan deyaptilar. Meni o'qish niyatim yo'q, Akbar amaki. Dadang to'g'ri aytibdi. O'qishing kerak. Tadbirkor degani o'qimagan degani emas. Dunyoga mashhur hamma tadbirkorlar bolaligidan maktabda yaxshi o'qishgan. Pulni pulga urish, tadbirkor bo'lish, pul topish uchun avvalambor maktabda yaxshi o'qish kerak. Insonning aqli bo'lsa, hayoti yaxshi bo'ladi. Men ham bolaligimda sho'x bo'lganman. Senga o'xshagan to'g'risidan gasaroq edim. O'qigim kelmasdi, pul topgim kelardi. Shunda rahmatli dadam, o'g'lim, yaxshilab o'qi. O'qi. Kelajakda menga rahmat aytasan derdilar. Tushunmasdim-da, falonchi o'qimasa ham zo'r mashinalar minyapti-yu derdim. Pul topyapti-yu derdim. U zo'r mashinalar vaqtinchalik. Sen shunaqa o'qiginki, vaqtiga kelib pul seni qidirsin. Sen pulni emas. Mana dadamning duolari. Shukrlarga yetkazdi Allohim. Katta bir korxonani xo'jayiniman. Men pulni emas, pul meni qidiradi. Sen ham shunaqa bo'lishni xohlasang, dadangning aytganini qil. Agar yaxshi o'qisang, ilmli, bilimli bo'lsang, yaxshi tadbirkor bo'lasan. Eshitdingmi, o'g'lim? Xo'p bo'ladi, Akbar amaki. Mayli. O'qiging deb senga to'g'ri aytgan. O'qishing kerak. O'qsang, menga o'xshagan katta tadbirkor bo'lasan. Xo'pmi? Dadangga o'zim qo'ng'iroq qilaman. Sen o'yinga bor. Bora qol. Salom, Begzod. Yaxshimisiz? Gulmira bugun maktab kelish kerak edi. Men ham shu umiddaman. Nega haligacha kelmadiki? Xabaringiz yo'qmi? Afsuski, yo'q. Telefon qilsam ham javob bermayapti. Har doimgidek. Men qarang, Javohir. Gulmirani oldida o'zi. Nega bunaqa girdikapalik bo'lyapsiz, tinchlikmi?
Shunchaki u yaxshi mutaxassis. Shunga munosabatingiz faqat ish bilan bog'liqmi? Bu savolingizga bo'lsa, javob bera olmayman. Nimaga? Siz endi unga begonasiz. Alo. Bugun ishxonada ko'rinmadingiz? Чинарли. Яхши. Жуда яхши. Яхшимисиз? Ҳа, яхши. Кеча қўнғироғимга жавоб бермадингиз? Узур. Кеча ҳалиги. Бугун майтабга келиб, лауреатдан сўрасам ишга чиқмабсиз. Biroz tobim qochib qoldi. Ha, shunaqami? Mayli. Tez orada sog'ayib keting. Rahmat. Keyin albatta ishni boshlang. Meni uyatga qo'ymay xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Buning uchun meni ishdan olishmaydimi? Ha, yo'q. Xavotir olmang. Direktor bilan gaplashib tushuntirib qo'yadi. Mayli, unda ko'rishguncha. Mayli. Rahmat. Oyi. Oyjon. Azim boya makini uylariga borib kelaylik. Iltimos, akamni ko'ndirib bersin. Xo'p. Rahmat oyjon. Siz bilan gaplashsak bo'ladimi? Siz bilan biz ziyoli odamlarmiz, Bekzod. Men chegaradan chiqmadim shekilli. Shunisiga ham rahmat. Bilasmi? Hali Gulmiradan umidimni uzganim yo'q. Buni bilaman. Unda iltimos, bizga xalaqit bermang. Xo'p. O'zi bilan nega urushgansizlar? Rashk. Ha. O'rinli rashkmish qilib. Buni qo'yavering. Juda chigal masala. Shubhangiz bo'lsa, undoni tinch qo'ying. Hozir shubham yo'q. Lekin shubham faqat sizda. Xavotir olmang. Biz Gulmira bilan shunchaki do'stona munosabatdamiz. To'g'risini ayting. Unda ko'yingiz bormi? Nima shunchalik bilgisi kelyaptimi? Ha, bilgim kelyapti. Ha, ko'nglim bor. Xafa bo'lmang-ku, siz ham dard ustiga chipqon bo'ldingiz. Omon bo'ling. Kelinglar. Mana bu yerda o'tirib turinglar. Xo'jayinni hozir chaqiraman. Xo'p. Hozir keladilar. Qaniki. Bismillah. Kir. Kiraver. Xo'jayin sizni yo'qlab kelishdi. Kim ekan? Ayollar. Ona bolaga o'xshaydi. Qayerda ular?
mana qo'lida o'tirishibdi. Yo'qlab kelishdi emas. Tortiq yuvorishdi degin, tentak, tortiq. Ha, borib ularga dasturxon tuzatgin. Dasturxonni to'ldirib tashla. Dasturxonda hamma noz-ne'matlardan qo'ygin. Xo'p. Dasturxonimiz shohona bo'lishi kerak. Tushundingmi? Ha. Shohona. Xo'p, bo'ladi xo'jayin. Taralgay mushk ambar ko'chamdan jonon o'tganda. Hay! Ey, jonon o'z oyog'i bilan kiribdi-ku, a? Ha, qandingni ur. Azimboy, qandingni ur. Oyi, ish qilib, akam kelib qolmasinlar-da. U choyxonada ekan, qo'rqma. Oyi, Azimboy amaki bilan o'zingiz gaplashing. Men undan qo'rqaman. Men turibman. Nimaga qo'rqasan? Uni niyati yomon, oyi. Bo'lmasa nega meni bu yerga boshlab kelding, a? Endi jim tur. Birov eshitmasin. Xo'p. Ruxsat eting, men ham chaqiray. Salomat opa. Nozim. O, Nozim. Nozim. Alo. Sojda opa. Nozim, hech kim yo'q-ku. Voy, qayoqqa ketgan ekan? Endi nima qilamiz? Qo'shnilardan so'rab ko'rchi, Xurshid. Ha, xo'p, qo'shnilardan so'rab kelaman. Sojda opa bilan gaplashib turing. Alo. Sojda opa? Labbay. Ariza asosida kelish kerak edi. Xo'sh. Opa. Oilaviy ishga aralashsak bizga gap tegadi. Nozimni tartibga chaqirmasak bo'lmaydi. Sen men aytganimni qila qo'ygin. Da'vogar bo'lmasa, janjal bo'lmasa, bizga aralashish mumkin emas. Menga qara, Davlatjon baraka topgur. Senga ariza kerak bo'lsa, men yozdirib beraman. Sen men aytganimni qil. Rahmatli Nodir domla yaxshi odam edi-ku. O'g'li shunaqa betarbiyami? Ha, endi har bitta oilada shunaqasi bo'ladi. Thank you.
muhabbat, muhabbat. Beni yaşatırıcı Majnun. Bana şu muhabbat. Ah, Kadri Nur, Azim Boy. Hocayın, hamas tayyor. Aytganimda qilding mi? Ko'rib baho berasiz-da. Rosa ochilib ketibsiz-u. Tush. Hey. Dahshat. Anavi opa uchun yasandingizmi? Lekin opa sizga juda mos ekan, xo'jayin. Nima, oysini aytyapsanmi? Ha? Voy ahmoq ey. Tavba qildim. Qoch oldan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar aziz mehmonlar. Xush kelibsizlar. Alo. Ozim boy. Aka. Nashaga kelyapsizmi? Kelyapman aka. Tezroq keling, gap bor. Qanday gap? Kelganda bilasiz, ko'rishguncha jigarim. O'zicha muloyim bo'lib qoptimi? Qiziq. Xush kelibsizlar. Qani marhamat, o'tiringlar. O'tiringlar. O'tiring, o'tiring. Xush kelibsizlar. Shuncha yo'l bosib, ovora bo'libsizlar-da. Ha, bilganimda o'zim borardim. Sizni bezovta qilganimiz uchun uzr. Yo'q. Qaytanga xursand bo'ldim, Salomat opa. Azimjon. Labbay. Sizga bir iltimos bilan kelgandik. Iltimos demang. Salomat opa. Axir Nozimboy tufayli siz bilan jon jigar bo'lib qoldik. Xafa bo'laman-a? Xo'sh, mendan qanaqa yordam kerak? Shu Gulmira maktabga ishga kirgandi. Tabriklayman, tabriklayman. Rahmat. Maktab sizdek jonon jon kuyarlarga juda ham muhtoj. Juda muhtoj. Nima? Maktabda biron muammo chiqdimi? Yoki sizga birontasi oshcha gap qildimi? Azimjon, maktabda-ku muammo yo'q. Lekin xo'sh. Lekin Nozimjon. Nima, rozilik bermayaptimi? Ha. Akasi qarshilik qilyapti. Nega? Axir har kim o'z sevgan sohasida ishlaydi-da. Bu yurak qurg'ur yonib, kuyib turmasa yashashdan nima foyda? To'g'rimi? O'g'lim bizga kun bermay qo'ydi Azimjon. Ha, aqli ko'p qolar. Salomat opa. Ha, Nozimboy yaxshi yigit. Ha. Parvo qilmang.
onu özümüz yürge salıp koyamız. Ha, der vakı özüyem, her zaman gelip kaladı. Hocayı kayırdılar. Mehmanlar bile. Mehmanlar var mı? Ha. Mehmanlar var. Ha. Kimler? Bir canan. Bir özümez. Onası bile kegen. O ne? Hey. Nereye kasip? Orta başlık. Tabi. Koşnilerden bilişmeseken. Ana bala ki cüda kıyım bol dedi orta başlık. Bugün idara geçek ramız. Bir yali kılış gerek. Gülmira arıza yazı birse bol gene. Orta başlık. Ular koçup geçmakçıydı. Gitip kalmagen buluşsun de. Mayli yürüyün. Qayerga? İdoraga boraylik. Fazıl boy, dotlab yotgan bo'lsa kerak. Qani. Shundoq. Bu sizga. Shundoq. Bunisi sizga. Rahmat. Kel o'tir. Üstümden arz qilgani kelibsiz de oyi. Senchi? Sen nima kelding? Hay. Hey. Shaytonga hay bering Nozimboy. Uzr Azimboy aka. Odam degan onasiga ham shunaqa muomala qiladimi? Uyat-e. Oyi. Uydagi gap ko'chaga olib chiqilmaydi. Bo'ldi, Nozimjon, bas qiling. Xo'p, hojayim. Ye. Qanaqa hojayim? Akam deng, uka? Ha, darvoqa, Nodir akam shunaqa injiq edilar-da. Ha, ukam, adolatli bo'ling, adolatli. Yaxshi emas. Oilamda. Tinchlik yo'qda, aka. Oila muqaddas. Oilani asrash. Uni tinch saqlash. Erkakning vazifasi. To'g'rimi? Ha. Siz Gulmira turmang. Men siz tomondaman. Xo'sh, bu qayerda ishlamoqchisiz? Maktabda. Maktabda ishlamoqchi edim. Boshqa yerda esa? Yo'q. Boshqa joyda ishlash niyatim yo'q. Ana. Ha, Gulmira o'zi orzu qilgan ishda ishlasin-da. Rahmat sizga, Azimjon. Biz juda ham qattiq qo'l xalqmiz-da. Yoshlarni o'z orzusi chetda qolib, o'zimizni orzuyimizni tiqishtiramiz. Qarang. Siz tashlamang, opa. Gulmira xonni ko'ngliga qaraymiz. To'g'rimi, Nozimjon? Ha. To'g'ri. Zamon o'zgarib, hayot juda ham rivojlanib ketdi. Endi ayollarni erkin qo'yish kerak. Siz nega Gulmirani choyxonada ishlatmoqchisiz? Ha?
Gulmirani o'zingiz tavsiya qilgandingiz-ku. Ha. Men uni boshqaruvchilikka taklif qilganman. Siz aytganingiz uchun shu Gulmiraxonni biz bilan ishlab boyvuchcha bo'lib yashasin degandim-da. Axir siz ham jigarim, Gulmiraxon ham jigarim. To'g'rimi? To'g'ri. Nima ham derdik? Gulmira maktabni tanlabdi. Keling uka. Ha. Opamni dilini og'ritmang. Bu yaxshi emas uka. Qani salomat opa? Qizingizni bir duo qiling. Gulmiraxonga yangi ishlar muborak bo'lsin. Qani, Allohu akbar. Arizani qo'shnilar yozib bersa bo'ladi? Tinchimni buzdi deb-a? Kimga yozdirsak bo'ladi? Bilmadim. Bilmadim. O'rta boshliq? Sojdopa. Shu arizani men yozib bersam qanday bo'ladi? Ha? Bo'ladi? Qanaqasiga? Xurshid ularga yon qo'shni emas-ku. Buni nima ahamiyati bor, Sojdopa? Bo'pti, menga qara. Tez ariza yozib, Davlatjonga topshir. Sojdopa, shu arizani siz yozing. Men xol qo'yib beraman. Juda charchaganman. Mayli, rahmat, xayr. Mayli. Yaxshi boring, salomat bo'ling, Gulmiraxon. Labbay. Siz ko'nglingizni cho'ktirmang. Siz hammaga keraksiz. Mana bizga ham keraksiz. Mana shu esingizdan chiqmasin. Rahmat, lekin agar biror muammo chiqib qolsa, bemalol telefon qilavering. Men siz uchun hamma narsaga tayyorman. Darvoqa, mana bu meni vizitkam. Xo'p, xayr. Yaxshi bo'ling. Nozimboy! Hisobot tayyormi? Ko'rdingmi qizim? Hammasi sen xohlagandek bo'ldi. Bu yerga noto'g'ri kelibmiz. Xudoga shukr qil. Ertadan ishga chiqasan. Azimboyga rahmat. Ishimiz osongina bitdi. U juda yomon odam. Xudoim ey, qo'y endi. Gapirma, tuppa tuzuk odamga o'xshaydi. Ha. Tuzuk odamga o'xshaydi. Juda ham tuzuk odamga o'xshaydi. Mana. So'ragan hisobotlaringiz. Xo'sh. Ha bu hammasi to'g'rimi? Ha. Hammasi to'g'ri. Bu yosh o'tgach xat o'qisham malol kelar ekanda, Nozimjon. Mana shu ishlarni Gulmira qilsa bo'lardi-ku. Endi qaysar ekanda bu ham. Nozimjon. Labbay aka. Jigarim. Endi salomat opamga aytib qo'ying. Xo'sh, Gulmira aqlini yig'ib olsin. U maktabdan ko'ra mana bizni ishlar juda ko'p mablag' topadi. Hozirgina maktabda ishlasin dedingiz. Endi bo'lsa. Endi
Opam xafa bo'lmasinlar dedin de, Nazimjon. Ha. Ularga ayting. Aqllarini yig'ib olsin. Maktabda bir oyda topadiganmi? Bizni ishda bir kunda topadi. Nima, yo ishonmaysizmi? Yo, yo, aka. Ishonaman. Ishonaman. Behuda orzular odamning umrini o'g'irlaydi. Uyga borgach, bafurja tushuntiring. Lekin janjal ko'tarmang. Kelishdikmi? Kelishdik aka. Menga ruxsatmi? Bo'pti, yaxshi bo'ling. Xo'p, rahmat. خب بولده خب بولده اکبر غنیویچ ایش سیز ایتکنده بولده خب خب چاکرده ازمیر ایز؟ یه قیرلرده یورپسلر ها ها محله دیدیک ها اترینیدر اترینگ اوپا اترینگ Meni kotibiyatda fuqarolar kutishayotgandi. Ular shoshmay turishadi. Gap bunday o'rtoqlar. Hozirgina menga Akbar Hamidov qo'ng'iroq qildi. Ish boshlanibdimi? Ha. Ish boshlandi, opa. Ay, Xudoga shukr. Qanday yaxshi, qanday yaxshi. Voy. Men tushunmadim. Qanaqa shakan? Davlat, Gulistonda katta qurilish boshlandi. Nima qurilarkan? Hamma narsa. Yo'q narsaning o'zi yo'q. Oo. Demak, o'rtoq rais Guliston City bo'lar ekan-da. Ha. Bu ulug' ishlar mening davrimda boshlandi. Hey. Amiliyam. Bilib qo'yinglar kimligimni. Ishchilarni to'play beraymi? Quloq soling, Sajdapa. Qani, eshitaylik. Ishchilarni? Xo'sh. Xodimlarni bitta o'zim tanlayman. Bizchi? Bu juda mas'uliyatli vazifa. Men hammani ham ishga olavermayman. Biz olaveramiz, Fozilboy. Yo'q. Birortangiz shu ishni qilsangiz, o'zingizdan ko'ring. Menga nima zarar odam to'plab? Barakalla boshliq. Ah, meni o'z vazifam bor. Siz nima deysiz, qatiqchi? Nima ham derdim? Mayli. O'zingiz hal qilavering. A, mana bu boshqa gap. Sizlarga ruxsat. Boraveringlar. Yur, ketdik. Alo. O, Jasur. Qayerlarda sang'ib yuribsan? Tez idoraga yetib kel. Ha, tez tez. Hay o'g'lim. Singlingni shundoq bozorga tashab qo'ygin. Bozorga? Ha. Bozorda nima bor? Voy bolamay, maktabga kerakli narsalarni olmoqchi edi-da. Shart emas.
Oğlum? Ondan ko'ra hisob kitobini chuqurroq o'rgansin. Aka. Boya kelishib oldik-ku. Nimani kelishasan? Bor uyga kir. Bor. Azimjonni oldida o'zing rozi bo'lding-ku. U menga xo'jayin emas. Hoy bola. Qachongacha sen bizni qonimizni ichasan, a? Oyi, uyga kiring. Singling ham odam. Seni qoshqovog'ingga qarayverib ezilib ketdi-ku. Bundan ham battar bo'lsin. Agar bo'ysunmasa, so'yib tashlayman uni. Nima? Nima deding? Meni bolamni, ya? Baqirmang, oyi, hamma eshityapti. Bo'ldi. Izzating bitdi. Yo'qol ko'zimdan. Iblis, yo'qol dedim senga. Baqirmang, oyi, bas qiling. Baqiraman. Yo'qol. Tamom.